Barchaga salom. Bugun biz qishloq kodlarini sinab ko'ramiz. Qani birinchi kod. Birinchi kodimiz 455. 55 qilamiz va kiramiz. Va 455 bor ekan. Juda ham katta qishloq bu. Va mana aytdim-ku sizga, juda ham katta qishloq. Olib, yana bitta yonida qishloq bor, mana. Va ikkinchi qishloq sedimizga o'tamiz. Qani, videoga like bosib va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Qani, unda ketdik. Chiqamiz. Chiqamiz. Va qishloq kodimiz 999. Kiramiz. Va ko'ramiz. Bu qishloq bor ekan. Keyingi qishloq kodimizga o'tamiz. Mi mi mi. Bu qishloq ham bor ekan. Bu qishloq ham bor ekan. Sizlar esa videoga like bosib qo'ying va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Va bu qishloq bor ekan. Ajoyib, keyingi qishloq kodimizga o'tamiz. Keyingi qishloq kodimiz uchta. Ana, juda ham katta qishloq. Hatto telefonim ham qotishni boshladi. Ha, bugungi qishloq kodlarimiz shunday edi. Videoga like bosib qo'ying va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Qani, unda biz ketdik.